ravishda menga qanaqadir bir ayib qo'yib maqsad o'sha javobgarlik qildirish mana Sattoriydan keyin Boburdan keyin endi menga navbat keldi. Suvoqchi bo'l. Bo'yoqchi bo'l. Qo'yni quvgan tayoqchi bo'l. Vatan uchun ayg'oqchi bo'l. Bloger bo'lma bolam. Bloger bo'lsang bolam. Samoga urlar nolam. Mardikor bo'l yaxshisi. Bloger bo'lma bolam. G'ishtir. Kovla urani. Yig'ishtir do'st jurani. Yomonlama turani. Bloger bo'lma bolam. Hisobchi bo'l. Doktor bo'l. Qara, kasblar juda mo'l. Topolmasang biror yo'l. Bloger bo'lma bolam. Sartarosh bo'l. Shopir bo'l. Boyni maqtab shoir bo'l. Yolg'on bilan boyir bo'l. Bloger bo'lma bolam. Bloger bu zahmatlar. Ba'zan bo'lar rahmatlar, yo'ling to'sar tuhmatlar. Bloger bo'lma bolam. Fazoger bo'l, olim bo'l. Qara, mening holim bo'l. Hatto mayli zolim bo'l, bloger bo'lma bolam. Sendan bitta o'tinchim. Bloger bo'lma bolam.